Judayam ajoyib insonlar deydi Dilorbar Saidakmarovna. Oy, o'zlari kelib Kelib qoldi. qolganmikinlar? Oy, anne keldilar. Oy, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanaqasiz? Rahmat jonim, Yaxshimisiz? rahmat, yaxshimisiz? Boshqacha kun bo'ldi-ku. Oy, Har doim mani gul, man gullar kutib olardi. Meni Mani kutib oladi. Gul mani kutib oldi. Rahmat. Mana jonim, Allohim sizni jannatlari bilan siylasin. Shunaqa gullardek ochilib yuring har doim. Allohim umra, hajlar bilan siylasin. Judayam rost ko'raman. Rahmat. Rahmat. Allohim o'zi bergan shifosini to'g'ri doktorlarga o'zi to'g'ri yo'lni ko'rsatib qo'ysin. Inshaalloh Mana hammaga. Dilowar Saidakmarovnadagi doktor menga Alloh ro'para qildi. Alloh meni shu yo'lga boshladi, to'g'ri yo'lga. Alhamdulillah. Juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat. Sizga Sizga kasal tarbiya bo'lmang. bergan ota-onangizga rahmat. Ilohim sog' salomat bo'lsin. Bolalaringizni rohatini ko'ring. Juda ham minnatdorman sizdan. Rahmat. Rahmat. Siz ham boshqa kasal bo'lmang. Siz ham farzandlaringiz rohatini ko'ring. Siz ham shunaqa yaxshi farzandlar tarbiya qilibsiz. Man hammaligingiz bilan общение da bo'ldim. Shuncha vaqtda общение da bo'ldik. Xudo xolisa. Rahmat. Yaxshi hammasi. Hech qachon adashmanglar. Allohim bergan shifosiga, dardiga shifo bilan berar ekan. Faqat shifo yo'lida adashib qolmasligini tilayman man hamma bemorlarga. Allohim shu Yunusobod Medicalda davolanayotgan barcha bemorlarga Allohdan komil shifo so'rayman. Boshliqlari Zoirjon ham juda ham ajoyib inson ekanlar. O'zlariga nima yaxshilikni ravo ko'rsalar, boshqalarga ham shu yaxshilikni ravo ko'rar ekanlar. Alloh rozi bo'lsin. Juda ham zo'r jamoa ekan. Yunusobod Medicalni man hammaga tavsiya qilaman. Rahmat hammaga. Shogirdlarim ham aytib qo'y. Shogirdlaringiz mana Munisaxon ajoyiblar bular. Faqat позитивный qiz ekanlar. Har doim kulib yuradilar. Hammani xursand qilib. Ko'rganingiz zahoti o'sha yuzingiz kuladi. Baraka topsinlar, o'g'illar katta yigit bo'lsin. Rohatlarini ko'rib yursinlar ilohim. Rahmat. Rahmat. Sizga xursand qildingiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Zo'r.